do'stlar. Bu yerda sportni video osh polov oshdan bugun sportni poyga ketyapti. Mers zo'rmi? BMW zo'rmi? Buni videoni oxirigacha ko'rsangiz albatta. Kimda bir kishi bu yerdan start berib yuboradi? Hopa. Bishkek City start berib yuboradi. Demak, biz u tomondan kutib olamiz ularni. Qani kelyapti. Kim yutadi? Kim yutadi? Demak, do'stlar, 1 2 3 davay! Yozib kimni kommentariyasi ko'p like naberat qilsa do'stlar, rozigrishimiz kuni albatta 5000 rubldan 3 kishiga ham taqdim etamiz do'stlar. Va ushbu Mercedes avtomobilimizni yonida yana bitta Audi A4 avtomobili bor, u ham qo'yilgan va 5000 rubldan 20 ta konvert, 10000 rubldan 10 ta konvert, 15000 rubldan 2 ta konvert, 20000 rubldan 2 ta konvert qo'yilgan do'stlar. 1.5 rubldan biletlarimiz narxi, obshi biletlarimiz 3000 dona, hozirda uje 1300 ga yaqin biletlar sotilgan do'stlar. Hammaga omad tilayman do'stlar. Qani bo'lmasa gonkani boshladik. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Rustam Ali. Yana yangi videolarimizda ko'rishtirganimizdan boyitda xursandmiz. Demak do'stlar, bizda Mercedes va BMW. Rozigrishamiz do'stlar. Bu yerda sportni video osh polov oshdan bugun sportni poyga ketyapti. Mers zo'rmi? BMW zo'rmi? Buni videoni oxirigacha ko'rsangiz albatta ko'rasiz do'stlar va videoni shu joyida pauzani qilasizlar do'stlar. Kommentariyaga yozib qoldinglar BH ili Mers. Adashib ketdim. Mers va BH poygasi bo'ladi. Xulosa qilaman. Kommentariyaga yozinglar qaysi biri bugun 100 metrga birinchi yetib boradi va birinchi zo'ri bo'ladi. Va Mers 5000 rubl yutadimi yo BH 5000 yutadimi va oshda kim qilib beradi? Bularda albatta bugun videoni oxirigacha ko'rsangiz albatta ko'rasizlar do'stlar. Videoda kommentariya yozib qoldirib, like'ni bitta ayamasdan va kanalimizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Demak do'stlar, biz BH'larni startga beramiz. Biz hozir chekaga chiqib turamiz, kameralar joylarini nima qilamiz va avtomatik start bo'ladi. Kimda bir kishi bu yerdan start berib yuboradi? Hopa. Bishkek City start berib yuboradi. Demak, biz u tomondan kutib olamiz ularni. Qani ketdik. Mana do'stlar, start jarayonini boshladik. 2 3 Ketdi mana. Kim yutadi? Kim yutadi? BMW, BMW o'tib ketdi-yu. Endi bu yoqdan u yoqqa nima qilsak? Demak, biz hozir birinchi podxodimizda Mercedes orqada qoldi, buni tan olish kerak. BMW o'tib ketdi. Endi hozir ikkinchisi i yana abratni qaytib keladi. Ana Sport Plus. Sport Plusda nimalar nasturkani to'g'rilaymi? Shuncha podpisatchi deb yo'q qilyapsiz. Keçen olan geçen. Okey. Okey, BMW. Oyun zindi arkaya. Zicavan arkaya. Ola abi. Kanı bulmasa. 1 2 3 Boyla. Bu ne mi bu? Bu ne mi bu? Bu ne mi sorayım? Demek dostlar hazır üçüncüsü Çotar Ustama'ya birincisi bu gaz diyen boş olmadı. Bir yol olmadı ya. Aveyle yaptı mı maşinanı? Aveyle maşlık gerek. Ataki bırak. Patajdi, patajdi. Davay, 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 davay. Ha bu oldu, bu oldu. Sal yendi, bu dağdır bu oldu. Kaydediniz alır. Okey. Demek dostlar. 1 2 3 4 Ha bo'ldi, endi Mercedes. Demek dostlar, hozir necha bo'lib qoldi? Boshlandi. Ha bo'ldi, Mercedes ana endi boshqacha bo'ldi. Ha. Akan oldi akan. Ketdiga Mercedes chaqirmasdi. Necha bo'ldi, necha? Necha bo'ldi?
Bitta biz o'tdik, bitta 15 o'tdi. Ha, bo'ldi. BMW bavli kuchli. Ketdik. Ha, BMW kuchli ekan, tan olamiz. Demak, choyxonaga ham endi? Xudo xolisa choyxonaga endi delim qilamiz. Bo'ldi. Ketdik. Choyxonada ko'rsamiz. Hey! Yaman haydar, değil mi bunlar? Bu oyun tabi etti mi? Anasını haydasız bulmaz mıydı başıda? Nastroke kıldım değil mi? Vaya nastrokesi bulmak en ayı yaşı. Ha, buldu. Niçeye buldu? Hulas kalan. Kettik en çayhanada koşağımız mı indi? Çayhana, çayhana. Buldu. Hani operatörümüzü kırgız varağımız mı indi? Açın arkam. Ya, ben. Hani operatörümüz oturun. Demek dostlar bana poygani ham o'tkizib oldik, nitsiya bo'ldi. Endi o'sha kelishilgan osh pul, qarachi pullar o'z-o'zi o'rnida qoladigan bo'ldi. Osh endi o'rtada bo'ladigan bo'ldi-da do'stlar. O'rtada emas. Osh bo'layapti do'stlar, zakaz qilingan oshlar do'stlar. Kamgina men parot qilib qo'ydim do'stlar. Lekin mashinni nastroyka qila olmay qoldik. O'xshatib BMW'dan birinchisini qop ketdik. Shuna bo'ldi. Tengizda o'tib ketdik. Keyin option nastroyka to'g'rilangandan keyin shu boshqa nastroyka to'g'rilanmaganida jini qiynaldiz ha nastroykasiga. Endi bu joy ko'p ekan, lahva shubhalari nastroykasi, lekin yaxshi necha do'stlik g'alaba qozondi. Merska ham, BMW'ga ham hali lishni gap so'z bo'lmadi do'stlar. Neylen shunaqa qazib turar. Endi do'stlar hozir borib oldinda do'stlarimiz ketishyapti. Bugun kelgan o'sha kanal adminlari bilan xudo xolisa borib sekin suhbat suramiz do'stlar. Video roligimizga obязательно bitta like, bitta kommentariy yozib qoldiringiz do'stlar. Yo, barcha pashti emas, shu bir nechta rozigrish o'tkazadigan do'stlarimiz ham kelishgan. U do'stlarimiz bilan o'tirib, yana bugun ham suhbat qilamiz do'stlar. Osh qilamiz. Osh qilamiz. Osh tayyor bo'lgan choyxonasiga, choyxona. Choyxona oshi tayyor bo'lgan do'stlar. 9 ga zakaz qilingandi, hozir 9:30 bo'lib ketdi. Endi olib boraylik, endi osh lanch bo'lib ketmagan bo'lsa deb turibmiz endi. Demek dostlar, bloggerlar endi tümaza başlayımız. Kanı, merhaba, keyler. Ben Non Media TV kanalı. Sohtayım kanalı. Sohtayım kanalı. Abunatçılar. Bağda kanalı yok. 5G City. Bağda 5G City. Ki bağda kanalı. Muhurdan Asridinov. Ki bağda ki operatör bak. Bu özümüzdeki de. Bu özümüzdeki. Ben oturuyla. Oturuyla. Bana. Evet, şişkiler. Bakın. Şu anda. Bastıcıyız. Buyurun. Xulosa qilam, blogerlar chetdamiz mana. Bemalol nima qilaveramiz. Xudo xolasa blogerlar bilan adin-adin chiroyli chiroyli videolar qilamiz. Endi hozir osh kelguncha jiniga to'xtab turamiz. Ortadan chiroyli bo'lsinmi? Vaqtingiz kamchilik. Yana bitta tovoq olish kerak. Endi buni qayerga olish kerak? Buni yuborib sayrga o'rasiz. Blogerlar va sayrga. Buni yuborib sayrga. Xo'sh keldi lekin. Xo'sh keldi. Xo'sh keldi yuqoridan. Demak do'stlar, video roligimizni shu joyda to'xtatamiz va videoga like, kommentariya o'z fikringizni qoldirasiz degan umiddaman do'stlar va ekranda ko'rib turgan suratdagi bu biz Moskvadagi yosh blogerlar birlashdik. Xudo xohlasa ajoyib kontentli videolar chiqaramiz, komediya videolari, prank videolar va albatta yordam videolari ham qilish oldimizga maqsad qilib qo'ydik do'stlar. Bundan keyingi video roligimiz ushbu blogerlar bilan intervyular bo'ladi va ushbu blogerlarni yo'nalishi bo'yicha va biz hozirda Moskvadagi video blogerlar, blogerlar, TikTokerlar xudo xolosa birlashish arafasidamiz va chiroyli kontent videolar, yordam videolar qilish niyatimiz bor. Uning uchun sizlar bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman do'stlar. Faqat sizlardan like, kommentariya kutib qolamiz do'stlar. Hammaga sog'-salomat bo'linglar, hamisha hamma vaqt bo'linglar. Hammaga omad.